Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va kanalimiz kuzatuvchilari. Hamma sizlar uchun arzon uylarni reklama etishni davom etib kelyapmiz. Hozir biz Xiva yo'ldamiz, yana ko'rinib turibdi terrasa. Terrasa. Bana ketsak Xiva, bana ketsak Urganch. Batman bozorini menimcha ko'pchilik biladi. Batman bozorda 8 dona ichanda yapni bo'yida, yana yapni bo'yida 8 dona korpus qurilgan. Bir gospitali 8 dona korpusning o'rtasida 6-korpus, adashmasam. 6-korpusda 4-etajda 52 metr kvadratli ikki xonali joy sotib chiqdi, o'rtoqlar. Narx ham juda ajoyib. Video davomida aytib o'tamiz. Menimcha bu narxda Urganchdan topolmaysiz. Даже коробка holatida topolmaysiz. Chunki ichanda remont bo'lgan, yana dum hammambop narxda chiqib turibdi. Bu yerdan dum korpus ko'pchilik sotib chiqargan, lekin bunday narxda emas. Ko'pchilik qimmat narx aytadi, meni baholatsin, bunday. Lekin asl narxi bundan ham dum arzon berjaklar, срочный pul kerak ekan, shu uchun sotacaklar. Krediti ya boshqa narsasi taqqi yo'q joyimizni. To'g'ri, notariusga pul kelsa, notariusda oldin o'tirib berdi, o'rtoqlar. Orientirni tushuntirdik. Hozir esa ketdik, joyni bir qator ko'rib chiqamiz. Aziz yurtdoshlar, дом ni oldin yetib keldik yine. 4-etajdagi o'ng tarafda 52 metr kvadratli joyimizga yetib keldik yine. Tevarak atrofni bir ko'zib o'taylik. Tevarak atrofda yine mashina qo'yaman desangiz, o'ng tarafda qo'yasizlar. Ballon idon joyina killarni ham zarb qo'yib turar ekan, qo'ng'ishilar yana bu tarafdan mashina qo'ysa bo'ladi yine. O'sha yerda 8 dona korpusning o'rtasida yana shu 4 6 nechanchi korpus ekan. Hozir esa chiqdik, 4-etajni ko'ramiz. Keldik, girgandan ulug' dahlizimiz bor. Bir qator qani giring, donishing. Bismillah. Girganda shunday keng dahlizimiz bo'ladi. Girganda yana shura garderob qo'yasizlar, yana garderob ham bor ekan. Birinchi tualet баня ham aytib beramiz. Tualet баня bir ko'rsatib o'taylik. Uyda ko'p o'g'ilda odam yashamagan umuman. Shuning uchun ganda bir ikki chang tushumini e'tibor bermaysiz, o'rtoqlar. Tualet баня полный ishga tushib turibdi. Banda bir спальни si, radiatorlari, akvaynalarına bir qator e'tibor berasizlar. Oddiy fonda turibdi yana, hamma yerida точка bor. Keyin подоконник lar ham qo'yilgan даже. Bu taraf bir ko'rsangizlar, keng dala. Keng dalani bir qatorina ko'rib, bag'ri dili ochiladi odam ko'rsa. Endi bu yerda joy olaman deydiganlar, narxini bir qator aytib o'tamiz. Bunda кухня miz. Narx, o'rtoqlar, 250 million. 250 million, menimcha remont bo'lgan. Тем более 4-etaj. Urganch yaqin joydan ko'p yerda bor. Chunki bilasizlar, shaharning ichida коробка joyni ham, ikki xonani ham 250 million коробка sini ham topa olmaysiz. Chunki o'zimiz sotib turgan joylarimiz bor. 250 million ham 52 kvadratni bermay turibmiz. Qimmatroq bo'lib turibdi, to'g'ri. Bu birlamchi. Endi bu naqd pul tashiysiz. Bir minus tomoni, Urganchni sal cheti 5 kilometrmi, 6 kilometr ekan. To'shni shu Urganchdan qurugundan, Diydor quruqdan sho'racha. Bir sho'rni ahamiyat olmasangiz, а так uyga muhtoj, hozir yashayman deb turgan odamlar bo'lsa, narxi 250 million, yana pastda uy egasi nomer turibdi, kelishiladi, o'rtoqlar. Bu tarafda yana bir спальни ko'rsatib o'tamiz. Yana bu tarafimiz oldi tarafina pastda mashinani qo'yib, bemalol парковка etib, bana to'g'ri chiqib yashayversangizlar bo'ladi. Ishlar ham normal yana. Menimcha 250 million bu arzon deb o'ylayman. Chunki тем более remonti bilan. Shaharning ichida 250 million коробка holatini ham ololmaysizlar. Shu bilan videomizni yakunlaymiz. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.